O, bitta oling sigaretni. Shu sigaretni pulga olib cheksa bo'ladi. Mandan zaharni qizg'onyapsanmi? Bitta bersang beribsan-da. Ma, san mazza qil. Zajga ekan endi. Ma. Rahmat. Orzu bu hot-doglar zo'r ekan, lekin. Men arajiga to'lab bersana, men shimma kelaman hozir. Qayerga ketyapsan? Hech bo'lmasa shu yegan ovqatingga pul to'lab ket bugun. Ha, bir safar to'lasang to'labsan-da. Kelaman hozir. Bir safar, har safar menga to'latadi. Jamon. Aka, men shular hisoblab bering, necha pul bo'ldi? Yaqin suv bilan qurita oldim, qo'shtirib yuborarsan, tashqarida bo'laman. Qachon cho'ntagingga pul solib yurasan sen? Aka, qo'shing, hisoblab yuboring, necha pul bo'ldi? Menga qara, o'rta, kop-katta bala bo'lib qolding. Cho'ntagingga bunday pul-mul solib yursang bo'lmaydimi? Ko'chadagilar hammasi seni jimot deyapti. Qorningga, sigaretingga, hammaga osilib yuravermasdan, sal bunday hammani расход i bor. Tushunishni bilish kerak-da. To'g'ri aytasan, do'stim. Ha, aytgancha, suvni pulini to'ladingmi? Ey, to'laganman, to'ladim. Ha, baqir chaqir qilma, mahallada ko'rishamiz, bo'pti. Ko'rishamiz. Minib yurgan mashinangni qara, qilib turgan ishingni qara. Jimot. Shu videoni jimotlarga tashlab beringlar.